Miloddan avvalgi 7-6 asrlarda Sug'diylar Zarafshon va Qashqadaryo vohalarida istiqomat qilishgan qadimgi xalqlardan biridir. Ular asosan savdo-sotiq bilan shug'ullanishgan. Bunga sabab Sug'dning buyuk ipak yo'lida joylashganligi bilan izohlanadi. Xo'sh, Sug'diylar hozir qayerda? Nega boshqa qadimgi xalqlar o'zligini saqlab shu kungacha yetib kelishgan, ammo Sug'diylar shu kungacha yetib kelishmagan? Bugungi video roligimizda shu savolga javob topishga harakat qilamiz. Demek başladık. Agar rus tarixchilarining gapiga ishonib, Sug'diylarni Eroniy millat vakillari deb hisoblasak, nega unda Sug'diylarning tashqi antropologik qiyofasi turkiylarnikiga o'xshaydi? Quyidagi rasmda Sug'diylardan qolgan devoriy tasvirlarda Sug' temirchilarining tasvirlarini Sug'diklarning o'zlari chizib qoldirishgan. Ular tashqi ko'rinishidan turkiylarga o'xshagan. Ko'plab ma'lumotlarga ko'ra Sug'diylar arab bosqinidan keyin yo'q bo'lib ketishgan deyiladi. Sababi arab bosqinidan keyin arablar va arablarning eronlik harbiy xizmatchilari Sug'd erkaklarini o'ldirib, Sug'd ayollarga uylanishi va ularni cho'ri qilishlari natijasida Sug'diylar O'rta Osiyolik arablar va eronlik xalq tarkibiga singib ketgan deyishadi. Shunday bo'lishiga qaramasdan Tojikistonlik akademiklarning Sug'dlarning avlodi bu tojiklar deb da'vo qilishi hozir kungacha davom etmoqda. Yana bir ma'lumotga ko'ra, Sug'diylar ko'proq turkiylar, ya'ni o'zbeklar tarkibiga singib ketgan deyishadi. Sababi hozirgi o'zbek tilida Sug'dicha so'zlar juda ko'p qo'llaniladi. Masalan, aka va uka so'zi. Sug'dicha bo'lgan aka va uka so'zlari qadimiy turkiy tilda haha va huhu tarzida talaffuz qilingan. O'xshashlik bor, to'g'rimi? Bu so'zlar hozirgi o'zbeklarda ham, qadimgi sug'diylarda ham bir xil aka va uka deb talaffuz qilinadi. Agar sug'diylar eroniy xalq, ya'ni tojiklarni ajdodi bo'lsa, axir tojik tilida sug'dicha aka va ukani birodar deyishadi-ku. Qana mantiq bu yerda? Agar sug'diylar eroniy xalq bo'lsa, nega unda sug'diylar turkiylar bilan hamkorlikda Eron shohlari bilan tinimsiz urush olib borishgan? Juda chalkashlik. Bu chalkashlikning bosh sababchilari rus tarixchilarining turkiylarga bo'lgan nafratidir. Bundan boshqa izohni topolmadim. Sizchi, siz qanday fikrdasiz? Siz sug'diylar haqida nimalarni bilasiz? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan tarixchi.uz kanali bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting.